O'zbekiston shaxmat federatsiyasi va shaxmatchilar o'rtasida ziddiyatlar tobora avj olmoqda. Barchasi 2020-yilning dekabr oyida o'zbekistonlik shaxmatchi Gulruh Begim Tohirjonovaning Amerika Qo'shma Shtatlarining Missouri universiteti jamoasida dona surayotgani va endi xalqaro musobaqalarda AQSh nomidan qatnashayotganidan boshlandi. Jumladan Gulruh Begimning otasi Alisher Mo'minov Daryo.uz saytiga bergan intervyusida Gulruh Begim O'zbekiston fuqarosi ekani va faqat AQSh shaxmat federatsiyasi a'zosiga aylanganini, AQSh federatsiyasi barcha sharoitlarni yaratib berayotgani, O'zbekiston shaxmat federatsiyasi esa Gulruh Begimning opalari Xulkar va Nafisani terma jamoadan chiqarib yuborish uchun bor imkoniyatini ishga solib erishganligini ma'lum qildi. Bundan tashqari federatsiya tomonidan tanish bilishchilikka yo'l qo'yilayotganligi va moliyaviy qonunbuzarliklar Shunga o'xshash qator e'tirozlar keltirilgan edi. O'z navbatida shaxmat federatsiyasi vakillari bu gap-so'zlarga munosabat bildirib, ommaviy axborot vositalari vakillari bir tomonlama o'rganishganini, terma jamoadan chiqib ketish fikri sportchining o'ziga tegishli ekanini va boshqa gap-so'zlar bo'yicha ham rasmiy bayonot berishdi. Kuni kecha esa O'zbekiston tarixidagi eng yosh grossmeyster Javohir Sindorov ham O'zbekiston shaxmat federatsiyasi faoliyati xususida, ya'ni tushunarsiz taqiqlar va federatsiyaning e'tiborsizligi haqida tanqidiy fikrlar bildirib, agar shu kechda davom etsa, men ham shaxmat federatsiyamni o'zgartiraman deya ta'kidladi. Xo'sh, nega nafaqat O'zbekiston, balki dunyo shaxmatida taniqli va yetakchi sanalgan mamlakatimizdagi eng kuchli yosh shaxmatchilar federatsiya faoliyatidan norozi bo'lib, boshqa davlatlar sharafini himoya qilishni ko'zlashyapti? Muxbirimiz Aziza Burxonova O'zbekiston shaxmat federatsiyasi vakillari va shaxmatchi Javohir Sindorov bilan uchrashib, lavha tayyorladi. Javohir Sindorov 3 karra O'zbekiston chempioni, 6 karra Osiyo chempioni va 5 karra jahon chempioni. U 2018-yilda 3 ta grossmeysterlik shartini bajarib, jahon tarixidagi 2-chi eng yosh shaxmatchiga aylangan. Hozirda esa Javohir shaxmat tarixidagi 3-chi raqamli eng yosh xalqaro grossmeyster sanaladi. Javohirning fikricha, professional shaxmatchi yiliga kamida 9 yoki 10 ta xalqaro musobaqada qatnashishi lozim va u grossmeysterlik unvonini qo'lga kiritish uchun yiliga 9-10 ta chet el musobaqalarida qatnashgan. Bunga ketadigan xarajatning barchasi esa oilasi tomonidan qoplangan va O'zbekiston shaxmat federatsiyasi tomonidan hech qanday moddiy yordam ko'rsatilmagan. Shuningdek, Javohir grossmeyster bo'lgach O'zbekiston shaxmat terma jamoasi bilan 16 yoshgacha bo'lgan sportchilar o'rtasidagi butun jahon shaxmat olimpiadasida ishtirok etgan va jamoa O'zbekiston tarixida birinchi marta olimpiada chempionligini qo'lga kiritgan. Men o'sha musobaqada 12 yoshda edim. 12 yosh bo'lishimga qaramay, 16 yoshgacha olimpiadada qatnashganman. Bu musobaqa jamoaviy musobaqa edi. Men o'zimni doskam, 3-chi doskada qatnashib, 7 imkoniyatdan 4.5 ochko olib, 70% natijani bajarganman. Bu shaxmat tushunadigan odamlar bu natija yomon emasligini bilishadi. Biz o'sha musobaqada birni oldik, yurtimizga qaytganimizda bizni tantanali ravishda kutib olishdi. Ertasi kuni shaxmat federatsiyasi tomonidan taqdirlash marosimi bo'ldi. U yerga men va jamoadoshim Saparov Sitora hattoki chaqirilmagandik. Sababini surishtirsak, bizga aytib ham ketishmadi. Albatta, jamoaviy musobaqada biz g'olib chiqqan bo'lsak ham, bizni chaqirishmagani bizga ruhan ta'sir qildi. G'olib shu chaqirishgan bolalarga har biriga bittadan avtomobil berdi. Lekin gap avtomobilda emas, gap e'tiborsizlikda. Bu bizga ruhan ta'sir qildi. Keyin biz shu davlatimiz tomonidan 2019-yil jahon chempionatiga yuborildik. Men Yoqubboyev Nodirbek va Humoyim Bekmuratov omon va umida jahon chempionligini qo'lga kiritdik. Albatta, bu natijadan keyin ham O'zbekistonda juda ham tantanali ravishda kutib olishdi. Lekin taqdirlash marosimiga yana chaqirilmadi. Ikkinchi marta. Lekin men ham jahon chempioni bo'lganman. Sababini surishtirsak, men akademiya o'quvchi emas ekanligimni aytib ketishdi. Ukamning karyerasi tugatish sabab meni shu oila a'zolarim, sponsorim faqat meni qo'llab-quvvatlashdi. Ular islom uchun mablag' topa olishmadi va islom ko'p musobaqalardan qolib ketdi. Mana shu paytgacha 10 yil davomidagi karyeramda men federatsiya tomonidan hech qaysi musobaqalarga yuborilmaganman. O'zim jahon chempioni kelganimda menga homiylar qiziqish boshlagan va oila a'zolarimni qo'llab-quvvatlashi, homiylarim turnirga yuborilishi bilan men mana shu yuksak darajali natijalarga erishdim. Lekin qolganlarda imkoniyat bo'lmasa mana shu musobaqalarga borishga, ular qanday mana shu
derecelerine erişedi. Lekin men bilaman, agar ular musobaqaga chiqsa, ular hattoki mendan ham kuchli bo'lib ketishi mumkin. O'zbekiston shaxmat federatsiyasi mutasaddilari ham Javohir Sindorovning intervyusiga rasmiy munosabat bildirishdi. Jumladan shaxmat federatsiyasi bosh kotibi Sunnatulla Bozorboyev Javohirning ilgari surgan e'tirozlariga fikr bildirib, federatsiya homiylik mablag'lari asosida faoliyat yuritishi va moddiy imkoniyatlardan kelib chiqib, shaxmatchilarni moddiy va ma'naviy tomondan qo'llab-quvvatlashga tayyorligini ma'lum qildi. Sindorov ko'targan masalalar, ya'ni qaysidir ma'noda tazyiqlar, to'sqinliklar, masalan, bironta shaxmatchimizga nisbatan qo'llanilmagan va bundan keyin ham biz imkon qadar harakat qilamiz ki, bunaqa to'siqlar, muammolar bo'lmaydi. Lekin misol uchun Spark avtomashinasini qaysir ma'noda quruq qolganligi bu federatsiyaning imkoniyatlari doirasida emas. Agarda federatsiya misol uchun u hamma biladi, jamoat tashkiloti, agarda uni moddiy imkoniyatlari misol uchun ko'taradigan bo'lsa, biz har bir shaxmatchimizga misol uchun undan ham yaxshiroq avtomashina yoki undan yaxshiroq sovg'alarni berishga tayyormiz. Lekin o'sha federatsiya prezidenti yoki undan katta rahbarlar, sport vazirligi, boshqa homiylik tashkilotlaridan tavsiyasiga asosan ularni moddiy imkoniyatidan kelib chiqib, biz kim qaysidir shaxmatchiga u yoki bu manfaatdor sovg'alarni yoki moddiy rag'batlantirishni har doim berish masalasini ko'tarib kelganmiz. Endi Javohir Sindorov o'zini intervyusida, o'sha video murojaatida federatsiya menga bir tiyin bermagan degan masalani ko'targan. O'sha kecha biz bu yerda murojaatimizni ham ko'rsatib o'tdik. Buni hujjatlari ham turibdi, moliya buxgalteriya hujjatlari, o'sha olimpiadadan qaytgan kuniyoq matbuot anjumani o'tkazib, uni videolavhalargacha turibdi. 4 million so'm miqdorida imkon darajasida harakat qilingan o'sha moddiy rag'batlantirishga va 2019-yildagi o'sha o'smirlar o'rtasidagi olimpiadada ikkinchi bor qatnashganda kumush medal sohibi bo'lganda 12 million so'm miqdorida Sindorov Javohirga umumjamoa hisobida egallagan natijasi uchun berilgan va undan tashqari 4 million shaxsiy natijasi uchun berilgan, jami 16 million so'm miqdorida moddiy rag'batlantirish berilgan va bundan tashqari o'sha har bir chempionatda imkon qadar, masalan, kichkina summa bo'lishi mumkin, lekin imkon qadar harakat qilingan rag'batlantirishga. Jismoniy tarbiya va sport vazirining birinchi o'rinbosari Ravshan Ermatov Gulruxbegim Tohirjon va Amerika Qo'shma Shtatlari shaxmat federatsiyasi a'zosiga aylangani haqida to'xtalib o'tib, vazirlikda bu masalani muhokama qilinayotgani va bizga bunday sportchilar kerak, biz ularni qaytarishimiz lozim, O'zbekiston farzandi O'zbekiston shanini himoya qilishi kerakligini ta'kidlagan edi. Bosh vazir o'rinbosari Aziz Abduhakimov esa federatsiyada tegishli o'zgarishlar bo'lishi va yo'l qo'yilgan barcha kamchiliklar tahlil qilinishini ma'lum qildi. Bugun opa singil shaxmatchilar Xulkar va Gulruxbegim Tohirjonova hamda O'zbekiston tarixida ayollar o'rtasidagi birinchi xalqaro grossmeyster Nafisa Mo'minova, shuningdek eng yosh xalqaro grossmeysterlardan biri Javohir Sindorov ham federatsiya faoliyati haqida jiddiy e'tirozlarni ilgari surmoqda. Federatsiya esa har bir e'tirozni asoslab ularni rad qilishga harakat qilmoqda. Ammo e'tiroz bildirayotganlar shunchaki oddiy shaxmatchilar emas, balki xalqaro grossmeysterlar. Ular xalqaro maydonlarda O'zbekiston shanini himoya qilish uchun dona surib mamlakatimiz dovrug'i dunyoga tanitayotgan yoshlardir. Umid qilamizki, ular bundan keyin ham O'zbekiston nomidan dona surishadi. Faqat shaxmatchilar tanish bilishchilik bartaraf etilishini, moddiy va ma'naviy tomondan qo'llab-quvvatlashlarini istashmoqda.